Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Salomatmisizlar? Alloh yaxshimi? Tinchmi? Vizaga topshirishga bo'lgan e, yo'limizni davom ettiramiz. Ancha vaqt o'tdi oradan. Vaqt bo'lib bo'lmay fokus qilolmadik. Bu orada yana bir marta topshirib vizaga yana bir bor approval anaqa oldik. Viza oldik. Endi hozir bu videoda biz application yozish bo'yicha e, qo'llanma qilib ko'rib chiqamiz. Hozir screen share qilaman. Hop. Safari yoki Chrome'ga kirib olib, bu yerdan men application desam o'zi tayyor chiqadi. Menda nima veb saytini linki bor. Video havolasiga yozib qo'yib qo'yaman. Bemalol o'sha orqali kirib, application yozsanglar bo'ladi. Application Fransiya elchixonasiga onlayn yoziladi. Onlayn yozgandan keyin draft bo'ladi. U orqali chiqarib olsanglar bo'ladi, yo bo'lmasa o'shani apply qilib turib, o'sha bo'yicha ko'rsanglar bo'ladi. Hozir bu application yozish veb sayti asosiy qilinadigan ish login qilishimiz kerak. Menda tayyor login bo'lganligi uchun bu orqali kirib qo'ysam bo'ladi. Sizlar alohida login qilib kirishlar kerak bo'ladi. Hop. Kirganlardan keyin xuddi shu page chiqadi sizlarda ham. Bu yer chiqqandan keyin уже sizlar create new applicant deb yoki new group of applicants shuni yozasizlar. Hozir birinchi tushuntirsam, bu yerda sizlar yozgan applicationlar ko'rinib turadi. Masalan, men bu application yaqinda yozdim. Bu topshirganinglardan keyin vizaga bu yerda yozuv chiqadi. Mana your passport is ready to be collected turibdi-yu. Ongoing yo bo'lmasam boshqa narsa deb chiqadi. Shu yerdan ham ko'rib olsanglar bo'ladi sizlar pasportinglar viza urdimi yoki urmadimi. Create new application qilamiz. Bu yerda bizni nationality, ya'ni bizning fuqaroligimiz. Bizning fuqaroligimiz O'zbekiston. O'zbek. Do you join or travel family member from EU country? Sizlarda oila a'zolari yo bo'lmasa qarindosh urug'inglar o'sha Yevropa mamlakatidan nimasi bormi? Yashaydimi yo bo'lmasam ularda fuqaroligi bormi degan narsani aytyapti. Bizda unaqa narsa yo'q. No qilamiz. Place of submission of application deyapti. Sizlar vizaga topshirmoqchi bo'lgan joylar. Masalan, men Koreyada bo'lsam, Koreyadagi Fransiya elchixonasiga qilaman. Place of submission of application bo'ladi. Bu Fransiya elchixonasi. South Korea deyman. South Korea desam. Korea desam. South Korea turibdi. Janubiy Koreya yo bo'lmasa O'zbekistonda bo'lsa-da, O'zbekiston yo'q. O'zlar yashab turgan davlatlar bo'lsa, o'shanga nima qilib qo'ysa bo'ladi. Visa type topshirmoqchi bo'lgan vizalar, ya'ni qisqa muddatli, uzoq muddatli yoki tranzit. Masalan, tranzit bo'ladigan bo'lsa, Fransiyaga uchib, Fransiyadan boshqa davlatga o'tib ketadigan bo'lsalar, o'sha holatda tranzit bo'ladi. Bizda short stay bo'ladi, o'sha Schengen viza uchun qisqa muddatli. Main destination of stay, asosiy bormoqchi bo'lgan davlatlar. Fransiya, Monaco yoki boshqa nimalar? Shaharlar yo bo'lmasa davlatlar. Biz Fransiya qilamiz. Qayerga borishimizdan qat'iy nazar Fransiya qilib turamiz boshlanishiga. Keyinchalik boshqa joyda naqsa bo'ladi. O'sha Janubiy Koreya deganimdan keyin bu yerda avtomatik Seul chiqdi. Bitta Seulda elchixonasi bor. Nimada? Koreya bo'yicha. Endi pastga your travel document deyapti. Bizning sayohat dokumentimiz. Bu yerga biz asosan pasportimizni kirgizamiz. Masalan, travel document deb turib, ordinary passport qilamiz biz. Biz hech qanaqa stateless person emasmiz, yo bo'lmasam travel document of minors ham yo'q, yo diplomatik pasportimiz ham yo'q. Oddiy pasport. Bu yerda pasport nomer yozamiz. Masalan, men misol uchun yozyapman. Meniki o'zi aslida boshqacha. Masalan, FA 112 22 22 desak. Hop, berilgan muddat taxminan masalan 2025 aprel 1 qilsak,
Expiry date 2030 aprel 1 bo'lgan bo'lsa, bu may 31 bo'ladi. Bir kun oldin tugaydi. Hop, bizning planlar. Planlar business trip, official visit, yo bo'lmasa tourism, medical reason, study. Endi bu yerdan bizga kerakligi turizm. Biz turizmga ketyapmiz. Main purpose of stay turibdi. Bunda biz ikkinchisini belgilaymiz. Tourism or private visit. Chunki birinchisi bu haligi aytdim, oilaviy boshqa narsalar, shunga o'xshagan narsalar. Additional information about your project. Masalan, bu yerga yozsanglar bo'ladi, shu asosiy maqsad. Masalan, I want to travel uh, France and Italy desak bo'ladi. Endi GPT orqali ko'rib turib, spesifik narsalarni ham belgilasanglar bo'ladi. Masalan, bu yerga yozayotganda oddiy men Fransiya va Italiyaga sayohat qilmoqchiman deb yozdim. Yo bo'lmasa sizlar yozsanglar bo'ladi. Men Fransiyadagi shunaqa joylarga, Italiyadagi shunaqa joylarga bormoqchiman deb. Bu yerda asosiy narsa uncha ko'p yozish kerak deb o'ylamayman. Shu asosiy ma'noli qilib, qisqa qilib yozsanglar bo'ladi. Agar Monakoga boradigan bo'lsanglar, alohida anaqa bor, to'ldiringlar deyapti, lekin bunda ham unaqangi narsa yo'q. Ichga kirgandan keyin ham alohida ko'rsatadigan narsasi yo'q. Hammasi bir xil anaqa proses bo'ladi. Bunga kirish shart emas. Next page. Eslaridan xuddi narsa chiqadi, shu narsa chiqadi. Masalan, sizlarni pasport raqaminglarni ko'rib qo'yinglar. Bu haqiqatdan ham to'g'ri anaqami, ma'lumotmi? Yes qilamiz. O'sha next page. Bizning anaqamiz jinsi erkak yoki ayol va boshqalar ekan. Male. Marital status. Hop, masalan, sizlar uylanganmisizlar, erga tegganmisizlar, yo bo'lmasa ajrashganmisizlar, yoki alohida qilsangiz single yo bo'lmasa married, ajrashgan bo'lsalar, ajrashgan, xuddi shunaqa. Last name, bu yerga familiya yoziladi. Masalan, men Surjonov. First name, birinchi ism Nurmuhammad. Okay, place of birth Andijon. Andijon desa bo'ladi. Bu yerda agar tug'ilganliklarda nima familiyalar boshqacha bo'lgan bo'lsa, bu yerga yozsanglar bo'ladi. Masalan, tug'ilganda boshqa familiya, keyinchalik boshqa familiyaga o'tadi-yu. Shunaqa holatda. Bu yerda nationality at birth if different deyapti. Agar tug'ilgan paytda masalan O'zbekiston fuqarosi bo'lib turib, keyinchalik Janubiy Koreya fuqaroligini olgan bo'lsa, shu yerga yozish kerak. National identity number deyapti. Bu yerga biz O'zbekistondagi kartamiz bor. Masalan, yashil pasport o'rniga berilgan karta, o'shani raqamini yozsak bo'ladi. Masalan, taxminan qilib yozaman. AB 222 desak, Azul nationalities. Masalan, ikkita fuqarolik, uchta fuqarolik bo'ladi-yu. Xuddi shunaqa holatda buni qo'shish kerak. Bizda bitta fuqarolik qo'shishimiz shart emas. Date of birthday 10/1/2005 desak bo'ladi. Bu yerda o'sha tug'ilgan oy, yil, kun. Bu yer ham tugadi. Endi bu yerda bizning o'zimizning manzilimizni yozishimiz kerak. Postal code, ya'ni zip kod deydi, postal code deydi. O'zbekchasi esim kelmayapti, o'sha kod bor o'zi. Ko'rsanglar bo'ladi Google'dan, agar O'zbekistondan bo'lsanglar, Koreyadagilar o'zi yaxshi biladi buni, adashmasam. 22770. Masalan, shahar bo'lsa, city shahar. O'zingizlar turgan shahringizni yozasizlar. Incheon. Davlat South Korea. Davlat Janubiy Koreya. Adresga o'sha Cheongdong live
Ammo taxminan o'sha manzilni yozib qo'ysanglar bo'ladi. Bu yerga nomer 182 10 80 56 71. Emailga o'zingizlarning emaillarni qo'shib qo'ysanglar bo'ladi. Hozir emailim. Okay, bu yerda endi yozyaptiki, do you live in a country other than the country of your current nationality deyapti. Shunda biz ha deyishimiz kerak, chunki biz yashayotgan davlatdan boshqa davlatda yashayapmiz. Masalan, sizlar O'zbekiston tug'ilib O'zbekistonda yashayotgan bo'lsanglar, buni belgilamaysizlar. Lekin biz masalan O'zbekiston tug'ilib turib, Janubiy Koreyada student bo'lsak, yes qilamiz. Bu yerga keyin ID kartamiz bor, Janubiy Koreyadagi, o'shani yozishimiz kerak. Masalan, residence permit or equivalent deyapti-da. Bu yerga o'sha nomer kerak. Serial raqam bor. Boshida tug'ilgan oy, yil, kun yoziladi. Keyinchalik o'zining berilgan nomeri bor. Endi bu masalan 010101 qilamanda 6 xona bo'ldi. Endi bu yog'iga masalan 70 00000 taxminan o'zingizlar yozsanglar bo'ladi. Masalan, expiry date qachon kuyib ketadi? Keyin kuyib ketishidan 6 oy oldin topshirishingiz kerak. O'shunga e'tibor berib qo'yinglar. ID karta kuyishdan oldin. Masalan 2027 aprel 2. Date of issue berilgan sana o'zi yozilgan bo'ladi unaqada. Liboy sanani qo'yib qo'ysam bo'laveradi. Taxminan. Endi sizlarda qanaqaligiga o'zingizlar qarab turib, ko'rib shularni belgilaysizlar. Okay, your family deyapti. Sizning oila a'zolaringiz. Are you joining or traveling with a French nationality family member deyapti. Sizlar fransuz nimasiga bog'liq oilasi, masalan, sizlarni tanishinglar, sizlar bilan birga sayohat qilayotgan odam fransuz fuqarosimi deyapti. Agar ha birga bo'lsanglar, ha deysizlar, bo'lmasam yo'q. Bu yerda ham o'sha asosiy narsalarimiz, chunki biz o'zimiz sayohat qilamiz, o'zimiz tanishlar bilan. Shuning uchun bularni belgilaganlar yaxshi. Yana qaranglar, o'rganib, tarjima qilib ko'rsanglar bo'ladi. Current job deyapti, hozirgi va anaqaysiz. Ishingiz. Bu yerda men studentman. No profession, retired salary, student or trainee desak bo'ladi. Xo'p, bu yerga endi biz men studentman, student belgilaganman. Bu yerda sizlar o'zingizlar sohalar tanlanglar deyapti. Endi bu yerda masalan sohani tanlash qiyin bo'lishi mumkin, chunki bu har xil sohalar to'g'ri kelmaydigan bo'lishi mumkin. Shuning uchun other activities yo bo'lmasa o'shunga aloqadorlik bo'lgan anaqani tanlasanglar bo'ladi. Men 2 marta topshirgan bo'lsam, ikkiosida ham bizning sohamiz xalqaro savdo, o'shuning uchun men information adashmasam shuni belgilardim. Chunki production and distribution of water center shunaqa narsalar. Ishlab chiqarish va distributorlik savdo sotiqqa aloqadorlik qanaqa. Name of employer or teaching establishment. Sizlarda o'qiyotgan joylar, o'qishda anaqasi. Nomi. Meniki Jumbo University bo'lsa, adres. Endi adresni yozasizlar, o'sha qayerda joylashgan bo'lsa. Okay, men qisqa qilib Goyanshi deb qo'yaman. Davomi ham bo'lishi kerak. Postal code 111 city South. Agar topolmasanglar, o'qishinglarni oddiy bu yerdan istasanglar bo'ladi. Masalan, Jumbo University Goyan desak, mana bu yerda tayyor manzillar chiqadi. O'shani shuni skopировать qilib qo'ysanglar bo'ladi. Masalan, nomerni mana skopировать qilamiz. Bunga kirib turib nomerni qo'shmaymiz. Agar email yo'q bo'lsa, email qo'shmasanglar ham farqi yo'q. Next qilamiz. Bu yerda biz to'ldirmabmiz, o'shani so'rayapti. Country or territory of birth. Ya'ni tug'ilgan davlatlar. O'zbekiston belgilab qo'ydik.
Keyingisi. Undan oldin viza olgan bo'lsanglar, yes qilasizlar. Shunda bu yerdan to'ldiradigan anaqasi bor. Qachondan qachonga doir anaqa valid bo'lganligini, keyin yes qilsanglar, bu yerda anaqasini yozishinglar kerak. Serial raqam bor. O'zida yozib qo'yilgan bo'ladi, o'shani qo'shib qo'yishinglar kerak. Endi hozir men sizlarni nima qilmaslik uchun yo'q qilib turaman. Baribir ko'pchilik men uchun birinchi topshirishi. Next qilamiz. Endi bu yerga details of your stay deyapti. Sizlarda turadigan joylardagi ma'lumot. Bu yerda biz hotel bron qilayotganda ikkita uchta joyda bron qilgan edik undan oldingi videoda. Bunga faqat bitta joyda anaqa qilsak bo'ladi. Yozsak bo'ladi, ikkinchisini yozish shart emas. Fransiyadagini yozib qo'ysak, ikkinchisini yozishimiz shart emas. Keyin e, birinchi o'rinda appointment qilganmiz, keyin bookingda anaqa mehmonxona bron qilganmiz. Samolyotni bron qilish kerak edi. U samolyotni men bron qilishni bilmayman onlayn, lekin tur firmalari bor. Sizlar ozroq pulni bersanglar, tayyor bron qilib beradi. Haqiqiy bron bo'ladi, lekin puli to'lanmagan holatda bo'ladi. O'shani yozib qo'yilgan bo'ladi. Planet date of arrival in Schengen area deyapti. Sizlar Schengen zonasiga kirish vaqtinglar sananglar deyapti. Endi masalan biz mayga qilgan bo'lsak, o'sha mehmonxona olayotganda mayga olsanglar, birinchisiga olsanglar, birinchisini yozasizlar. Birinchi kuni kirib kelaman, qachon ketasiz? Masalan, necha kun qilgan bo'lsanglar, o'sha kuni 6-kuni ketaman. 5-oy, 5-oy 6-kun desak, yani 6 kun bo'lar ekan. Bir martalik kirish bo'lmasa multiple entries deyapti. Ya'ni 2-3 marta bitta viza olib turib, 2-3 marta kirib chiqsanglar bo'laveradigan holat. Agar bir marta qilsanglar, bitta olasizlar, bir marta kirasizlar, bittada ketishinglar kerak bo'ladi. O'zinglar qaranglar. Men ko'p holatda bir martalik qilaman. Yil bo'yi Fransiyada qancha qamoqchisizlar deyapti. Bunga o'sha bir marta qilsak bo'ladi. Unchalik ko'p anaqa qolmaymiz. Plans for staying. Qolish uchun planlar. Nimaga qamoqchisiz? Bizniki turizm. Turizm belgilaymiz. Next. Hop, endi bu yerda host person of organization deyapti. Or organization deyapti. Bizni mehmonxonamiz yo bo'lmasa bizni kutib oladigan inson haqida ma'lumot so'rayapti. Bironta odam bizga joy beradi, yo qolishlik uchun, yo bo'lmasam kompaniya yoki organizatsiya bizga joy qilib beradi qolishim uchun, yo bo'lmasa my hotel or place of accommodation deyapti. Bizning o'sha bron qilgan nimamizni yozsak bo'ladi, hotelimizni. Bu yerda keyin nomini yozamiz. Masalan, o'sha bron qilishni tushuntirib berganman. Xuddi o'sha bron qilgan nima deyiladi? Manzilni booking.comdan hozir menda bormidik? Hop, mana booking.comdan olingan o'zini tayyor anaqasi bor. Varog'i. Xuddi shundagi manzilni qo'ysanglar bo'ladi o'sha yerga. Camilla Prestige deyapti. Ozgina kam tilimda muammo bo'lyapti. Okay, Camilla Prestige International deyapti. Copy qilamizda. Keyin bu yerga paste qilamiz. Keyin adresini ham xuddi shu adresni copy qilamizda. Keyin bu yerga paste qilamiz. Okay, country France, city Paris, bu postal kod, zip kodi. Bu yerga nomerni qo'shib qo'yishimiz kerak.
Copy 73 67 50. 67 50. Agar email yo'q bo'lsa, email qo'shmay qo'yasizlar. Email bo'lsa, emailni qo'shib qo'ysanglar yaxshi. Funding of travel cost deyapti. Kim tomonidan sizlarga funding qilib beriladi? Ya'ni sayohatga kim pul to'layapti deyapti. Kimdir yordam beradimi, yo bo'lmasa o'zinglarmi? Myself, o'zim. Keyin nimalar qildingiz yoki qanaqa holatda o'zingiz nima qilyapsiz? Bu yerda accommodation prepaid, ya'ni oldindan yotoq uchun pul to'lab qo'yganman desanglar bo'ladi. Transport cost prepaid, ya'ni har xil transportlardan foydalanish uchun oldindan pul to'lab qo'yganman. Travelers checklist deyapti. Ya'ni sayohat uchun alohida olib qolingan anaqalar jamg'arma deydi-yu. Xuddi shunaqa narsani belgilasanglar bo'lmasam kredit karta, cash. Agar azr desanglar, uni ham yozishinglar kerak. Qayerdan pul topgansizlar sayohat uchun. A person completing the form deyapti. Ya'ni bunga o'zimizni nimamizni yana qaytadan kiritamiz, ma'lumotimizni. Kim tomonidan yozilyapti? Muhammad Mansur. Bu yerga o'sha adresimizni yozamiz. Shangadon. Postal kod. Bu yerga shahrimiz. Incheon country. Janubiy Koreya. Nomerimiz 82 10 80 56 74. Bu yerga emailimizni qo'shishimiz kerak. Email bor. Yana next qilamiz. Bu yerda biz hammadagi nimalarni kiritib bo'ldik. Kerakli ma'lumotlarni. Endi bu yerda aytayaptiki, on the day of your appointment, please present yourself with. Biz birinchi o'rinda birinchi videomizda appointment qilish haqida ko'rgan edik. Xuddi o'sha appointment qilingan sanada siz o'zingiz bilan olib kelishingiz kerak bo'lgan dokumentlar deyapti. Shunaqa dokumentlar deyapti. Endi bu yerda o'qishimiz mumkin. Originals and photocopy deyapti. Original anaqa kerak. Pasport kerak ID karta kerak kopiyasi kerak. Ikkosini ham kopiya qilib olib borishinglar kerak. Bu yerda yana boshqa ma'lumotlar yozyapti. Bu yerda alien registration card valid for at least 3 months deyapti. Bu yerda aytayaptiki, o'sha 3 oy qolgan bo'lish kerak ekan. Men hozir aytdim, ID kart 6 oy bo'lish kerak ekanmi deb, o'sha 3 oy ekan adashibman. Keyin pasport. Less than actual document passport issued less than 10 years ago. Pasport 10 yil oldin chiqarilgan bo'lish kerak deyapti. Eng kami 2 ta blanka, 2 ta bet bo'sh bo'lish kerak. With period of well at least 3 months. Bu ham xuddi tugashiga 3 oy qolgan bo'lish kerak ekan. Purpose of travel stay, ya'ni plan yozish kerak, keyin oldindan book, ya'ni bron qilingan sayohat flight ticket, sayohat anaqasi tikketi. Keyin social professional situation, ya'ni men hozir o'qiyman dedim, o'qish joyidan spravka, haq chimyon deydi karashasiga sizni baholaringiz, keyin scholarship, agar scholarship olgan bo'lsangiz, scholarship varaqlarini ham olib qo'shimcha qilib bersangiz, juda anaqa ma'lum nima yaxshi bo'ladi. Sizga siz isbotlab berasiz, men shunaqa scholarship olib o'qiyman, shunaqa holatdaman. Married, unemployed, original marriage certification with legal documentation. Agar uylangan bo'lsangiz, o'sha uylanganing haqida qog'ozni tarjimasi bilan olib kelyapti. Spouse proof of social protection. Keyin sizni xotiningiz ham holati qani, ya'ni o'qiydimi, ishlaydimi? Agar ishlasanglar, ish joyidan spravka, ish joyidan oylik, adashmasam, ish joyi ishlash bo'yicha men ma'lumotim yo'q. Men faqat studentman deb turib shuni topshirib ko'rganman, shundan olganman. Funds. Bu yerda
bank shot qilish kerak. Bir kunlik bank shot. Men ikki marta qilganman. Bittasida 7 ming dollar bo'lgan fonda, ikkinchisi 8 ming dollar edi adashmasam. Toast bankdan olsanglar bo'ladi. Ingliz tilida bo'lishi kerak. Ee, Hamma dokumentlar qilinayotganda hammasi yo fransuz tilida yo bo'lmasa ingliz tilida bo'lish majburiy. Bittasi fransuz, bittasi ingliz, bittasi fransuz qilsa bo'lmaydi. O'qishdan spravka olayotganda обязательно o'sha ingliz tilida bo'lishi kerak. Yo bo'lmasa fransuz tilida bo'lishi kerak. Endi o'qishdagilar fransuz tilida qilib bermaydi, menimcha. O'shuning uchun hamma dokument ingliz tilida yig'ib turib, olib borib ko'rsatsanglar bo'ladi. Keyin u yerda suhbat ham yo ingliz, yo koreys, yo bo'lmasa fransuz tilida bo'ladi. O'zinglar tanlaysizlar qaysi tilda suhbat qilmoqchisan deydi. Keyin siz aytasiz, men ingliz tilida suhbat qilmoqchiman deysiz. Ingliz tilida polniy suhbat qiladi. Original certificate of deposit balance o'sha depozit qilingan bir kunlik bank shotingiz, keyin 3 oylik kirdi chiqdingiz. Masalan, ko'pchilik yaxshi biladi, 3 oy davomida bankdan o'sha ishlatgan haqlaringizni olishingiz kerak. Birarda 30 bet bo'ladi, birarda 40, birarda 50 bet bo'lib ketadi. Bu ham kerak bo'ladi. Keyin eng kami 5 kun oldin qilingan bo'lishi kerak. Ya'ni, masalan, bu hafta juma olib turib, keyingi hafta jumaga davr o'sha anaqasi bor. Masalan, dushanbadan jumaga davr deylik. Bir hafta oldin jumadan jumaga davr bo'lsa bo'lmaydi. Chunki bir kun o'tib ketadi. Oxirgi 5 kun ichida olingan bo'lishi kerak bu dokumentlar. Accommodation deyapti. Ya'ni biz turadigan joydan xuddi shu varaq turibdi-yu. Booking.comdan confirmation kelgan. Xuddi shuni print qilib, qo'shib olib borishinglar kerak bo'ladi. Accommodation. Keyin travel health insurance. Buni ham ko'rib chiqqanmiz ikkinchi video va uchinchi videoda. Sug'urta bo'yicha xuddi o'sha sug'urta bergan varaqni print qilib, buni ham qo'shib olib borishinglar kerak bo'ladi. Bu qisqacha ma'lumot. Continue qilamiz keyin. Keyin bu holatda mana bizda tayyor anaqamiz bor. Applicationimiz bor. ID clear qilasizlar, continue qilsanglar, bu application sizlarga kiritiladi. Keyin bu application bilan borib topshirsanglar, xuddi shu ongoing yo bo'lmasam o'sha kirdi degan narsani ko'rsatib beradida. Keyin sizlarning vizanglar chiqqandan keyin your passport is ready to be collected deydi. Yo bo'lmasa emailga anaqa keladi. Pasportinglarni olib ketaverlar deb turib. Keyin bu yerdan sizlar edit qilsanglar bo'ladi agar anaqa bo'lsa. Hozir birinchisiga agar vaqtinglar bo'lmayotgan bo'lsa, yarmini qilib turib, tushunmagan joylar bo'lsa, keyinchalik qo'shimcha qilib, edit qilib yetkazib qo'ysanglar bo'ladi. Masalan, edit qilaman. Bu yerda mana hamma yozgan anaqalarimiz boshdan chiqib kelyapti. Next qilamiz. Yes. Hammasini yozdik. Keyin bo'ldi. Delete qilsa bo'ladi. O'chirib olsa, keyin bunda draft versiyasi anaqa yuklanadi adashmasam. Draft versiyasi bo'ladi. Keyin mana uni ID clear qilganinglardan keyin continue qilsanglar, tayyor chiqadi. Keyin o'shanisini bu orqali yuklab olsanglar, o'shani chiqarib turib olib borsanglar bo'ladi. Mana bu yerda o'sha biz yozgan hamma ma'lumotlar chiqib kelyapti. Bizni haqimizda ma'lumot hammasi asosiy anaqa shunga qarab turib, ko'rib chiqib, elchixonada savollarni shunga qarab beradi. Sizlar qayerda o'qiysiz, qancha bo'ldi kelganingizga, qaysi anaqada o'qiysiz, sohada o'qiysiz, nimaga bormoqchisiz, boshingizda anaqa nima, ma'no nima deydi. Xuddi shunaqa narsalarni olsanglar bo'ladi. Keyin men oxiriga isminglarni yozib turib, sign qo'yib qo'yasizlar, qo'l qo'yib qo'yishinglar kerak olib borishdan oldin. Iloji bo'lsa rasm yopishtirib qo'yinglar. Ikkita rasm olib borishinglar kerak. Bitta alohida bu yerga yopishtirib qo'ysanglar, yana ikkita qo'shimcha olib borsanglar, o'sha bitta bilan pasportinglarga viza urganda o'sha rasm chiqadi. Hop. Hop, hozircha ma'lumotlar shu. Xudo xolasa keyinchalik yana qo'shimcha ma'lumotlar bo'ladigan bo'lsa, men sizlarga ulashib boraman. Agar yozayotganda, application yozayotganda har xil savollar yo bironta ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, o'sha men pastda o'zimni Telegram yo bo'lmasa Instagramini ham qo'yib qo'yaman.
Yo bo'lmasa o'sha yozgan nomeri bilan o'sha yozilgan email meniki. Qolgan hammasi falshifka qo'shib oddiy yozib misol qilib qo'ydik, lekin o'zim nomerim bilan o'zim emailim to'g'ri yozilgan. O'sha nomerga aloqa tutsanglar bo'ladi. Men sizlarga bemalol ma'lumot beraman. Tekinga hech qanaqangi anaqasi yo'q. Bexijolat, xudo xohlasa topshirib ko'rsanglar bo'ladi. Salomat bo'linglar.